Assalomu alaykum. Xabardor ijtimoiy tarmog'ida sizlarni yana bir bor xush ko'rdik. Xabardorda intervyu dasturimizni davom ettiramiz. Bugungi suhbatdoshimiz brokerlar uyushmasi raisi Sobitjon Sodiqjonov. Assalomu alaykum Sobitjon aka. Siz dasturimizda xush ko'rdik. Mana bugungi mavzumiz ochiq mavzuda suhbatlashamiz, ya'ni birja va brokerlik. Bilamizki, bozordagi narx, talab va taklifni o'zaro muvozanat asosida shakllanadi. Shu ma'noda birjada sotuvchi va xaridor o'rtasida vujudga keladigan narx ham tabiiy shakllanishi kerakmi? O'zi hamma narsa tabiiy bo'lgani yaxshi. Endi butun dunyoda o'zimiz bilamiz, suvni kimdir ko'tarib yuboradi, tushirib yuboradi va shu jihatdan davlatlar qaysi birja qaysi davlatga joylashishiga qarab turib, o'sha davlatning o'zining organlari bo'ladi, idoralar shu narxni suniy oshyaptimi, tabiiy oshyaptimi, shuni nazorat qiladi. Va bizda ham bu narsa haqiqatan ham talab va taklifga asosan bo'ladi. Endi ba'zi bir holatlarda hozirgi paytda amal ko'proq bo'yapti. Suniy narx oshirishlar, suniy narx tushirishlar juda ham ko'p bo'ladi. Mana shu suniy narx oshirish va suniy narx tushirish degan atamani xalq tilida hamma tushunadigan qilib bizga tushuntirib bering. Xalq tilida tushuntirishi qana qaysi tilda bilmadimmi? Tanqisichilik desa ham bo'ladi. Masalan, narx sun'iy narxning oshirilishi kim tomonidan bajariladi va agar imkon bo'lsa, ochiqlash mumkin bo'lsa, qaysidir bir tovar, mahsulot misolida tushuntirib bering. Mana oddiy misol o'zimizdagi benzin. Benzin deylik, keling. Shu benzinni misol uchun mana birjaga qaysidir zavod olib chiqyapti. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi yoki Buxoro neft qayta ishlash zavodi sotuvga qo'yibdi. Misol uchun kuniga O'zbekiston mamlakatda benzinga talab bir 500 ta vagon yoki 600 ta vagon. Bir kunlik talab. 100 ta vagon qo'ydi, ha. Misol uchun aytaman sizga, ha, misol uchun aytaman. Endi tasavvur qiling, 100 ta vagon qo'ysa nima bo'ladi? 1000 ta vagon qo'ysa qanaqa bo'ladi? Xuddi shunaqa. Shundan siz bilishingiz mumkin. 100 ta vagon qo'ysa, albatta narx sun'iy oshib ketadi. Va 1000 ta qo'ysa, albatta bu narx tushib ketib qoladi. Va bizda bunaqangi operatsiyalar ham bo'yapti. Hozir kunda bor, ya'ni. Bordi. Endi bu bizda misol uchun narx tushirish qanaqa bo'ladi? Narx tushirish endi hamma arzon olgisi keladi. Shu jihatdan kimlarning huquqini cheklab, misol uchun kimlar mashin kontraktga kirmaylar yoki bo'lsa qanaqadir kontraktdan shunaqangi qo'yishadiki, shu bu yarim yil ichida olib chiqib ketasizlar, xohlasanglar olinglar, xohlamasanglar yo'q. A boshqa kontraktda xos pul to'lash, hozir olish bo'ldi. Spot kontrakt deyiladi, forward kontrakt deyiladi, mana shunaqangi terminlar juda ham ko'p noto'g'ri talqin bo'lganligi uchun bizda ham mana shunaqa benzinda narxlar oshib ketishi yoki tushib ketish nimalari ham bo'ladi birja savdolarida. Shu shakllanayotgan narxlarda tovarlarni suniy tabiiy emas, suniy bo'lgan alomatlarni ko'p ko'ryapmiz. Ya'ni demoqchisizki, davlat nazoratni aynan shu birjaning narxlarini suniy oshish yoki tushish ustida nazorati hali ma'qul darajada emas, ya'ni. Ma'qul darajada demaymiz, buni qanaqa qilsam ekan. Bu shunaqangi bozorki, hamma kimlardir arzon sotib olib, qimmat sotib olgisi keladi va bu jarayon butun dunyoda bor. Ya'ni misol uchun mana yaqinda o'zimizda ham gapirildi, soliq sohasida tanqid qildi, abnal kontorlar asosan birja orqali ishtirok etgan va ko'p operatsiyalar birjada bor. Butun dunyoda atmovaniya deyik deysizmi, ya'ni legallashtirish noqonuniy pullarni har xil mahinatsiyalar, suniy oshirishlar, suniy tushirishlar birjalarda bo'ladi. Bu normal holat va bu narsa bizning birjada ham bor. Va buni tan ola bilish kerak va buni yo'qota olish kerak. Va bu jarayon har doim rivojlanib kelaveradi. Brokerlar harakat qiladi, endi mana bunaqa qilib kontraktlarni otsam deb hech kim e'tibor bermasa, men arzon sotib olsam deydi. Ba'zi birlar esa mana bunaqa qilsam narx qimmatlashib ketar deydi. Xuddi shunaqa narsalar har xil yangi rivojlanib ketyapti. Ya'ni mahinatsiyalar, ya'ni firibgarlik deyiladi-yu, ilgarigi firibgarlik bilan hozirgi firibgarlarni farqi bor. Xuddi shunaqa nuqtai nazardan bu yoqda ham rivojlanish katta. Va shu jihatdan bizdan nazorat qiluvchi, mana shu narx-navoni nazorat qiluvchi organlar esa bu narsada bir qadam emas, bir ancha qadam orqada qolib ketishyapti. Birjada sotilayotgan tovar va mahsulotlarning narxini shakllanishida
kimler ko'proq rol o'ynaydi? Aynan aytaylik, men misol uchun sementning narxi misol qilib aytayapman, 100 so'mligini kimdir belgilab beradimi yoki bu narx qayerdandir shakllanadimi? Birja miqyosida. Albatta, birja birjada albatta narxlar shakllanadi. Shu nuqtadan nazar, agarda shu mahsulotlar to'g'risiga gap ketadigan bo'lsak, albatta taklif va talabdan kelib chiqiladi. Bu yerda kim qanaqa rol o'ynaydi? Bu yerda rol o'ynayotgan paytda albatta zavod, ya'ni bu narx sotuvchilar narxni oshirishga harakat qilishadi va o'zi ishlatayotgan instrumentlarni ishlatishga harakat qilishadi narx oshirishga. Sotib oluvchilar esa narx tushirish uchun hech qanaqa instrumentlari hisobda yo'q. Ularda hisob yo'q. Butun dunyoda buqa trendi bor va ayiq trendi bor. Buqa ya'ni narx ko'tariladi, ayiq esa narx tushirishga harakat qilishadi brokerlar. Shu nuqtadan nazardan bizda faqat buqa trendi ishlayapti. Buni kim qiladi? Buni avvalambor brokerlar qiladi. Bu narsani. Ammo lekin bunga sharoit yaratib berayotgan birja va qonunosti hujjatlarimiz. Ya'ni hukumatimiz tomonidan chiqarilayotgan ba'zi bir qonunlar oxiriga, ya'ni mana shu 1-2-3 yil ichidagi bo'lgan qonunlar narxlarni oshib ketishiga asosan shu ta'sir qilyapti. Ya'ni buqalarga katta instrumentlar ochib berilgan narx ko'tarish uchun. Ayiq brokerlarga esa hech qanaqa instrument yo'q. Ya'ni ularga ham instrumentlar ochib berilishi kerak edi. Bundan tashqari bu narsani nazorat qilish uchun bu soha bo'yicha mana aytdim hali oldin bu narsa rivojlanib kelayotgan nuqtai nazardan olib qaraganda bu narsada qonun osti hujjatlarimizni makinatsiya deysizmi, manipulyatsiya deysizmi, bular bo'yicha juda ham katta terminologiya qonun ostida aytib o'tilmagan va shu jihatdan shu narsadan foydalangan buqa brokerlar bu narsalarni oshib tashlashyapti. Ya'ni o'sha hammasi bo'yicha instrumentlar juda ham ko'p bo'ladi. Ayiq brokerlarda esa yo'q. Faqat bor narsani sotib olishadi bo'ldi. Qisqartirib qo'yadi yoki bo'lmasa yangi kontrakt ochib qo'yadi, forward kontrakt qo'yadi. Misol uchun mana bitta ruchkani sotuvga qo'yadi-da, uni misol uchun 10 ta odam olishi mumkin. 10 ta ruchkani qo'yadi-da, bitta faqat bitta odam olsin deydi. U kontrakt aytadiki, 180 kun ichida chiqarib beraman deydi. 180 misol uchun boshqalar tiqila olmaydi yaqin. Chunki 180 kundan keyin bu kerak emas, menga hozir kerak. Hozir kerak. 180 kundan keyin nima qilaman deydi. 180 kundan keyin beraman deydi. Albatta bu kontrakt hech kimga yoqmaydi va hech kimga kirmaydi. Olgan taqdirda ham yo bo'ldi, men harakat qilaman, olaman deydi. Oladi 180 kundan keyin narx arzon bo'ladi. Olsa u bermaydi. Bermagandan keyin nima qiladi? Jarima to'lab beraman. Bo'ldi, ketaverik. 180 kun unda pulim yotdi. Misol uchun mana qanaqadir mahsulot oldim, 1 milliard to'lab qo'ydim deb 1 milliard 180 kun o'sha zavodda turdi. Turdi. Jarima to'lagan degan paytda ilgari 10% edi. Hozir 1%, 2%, 3% tasavvur qilasizmi? Yarim yilga 3% kreditdi. Bu уже nima desam ekan, ahmoq qilish bo'ldi hozir. Forward contract, spot contract, spot contract degan narsa bor, bu mana hozir uchga pul ham hozir. Forward contract kelajakda olinadigan kontraktlar. Va mana shunaqangi terminologiya juda ham aniq tiniq yozilmaganlik hisobiga mana shu buqalarga, buqa brokerlarga juda ham katta sharoitlar yaratib berilgan. Demak, qonunchiligimizda bu borada yetarlicha kamchiliklar bor. Ya'ni narx birjadagi narxlarning sun'iy oshib tushishi va hozirgi keltirgan misolingiz bo'yicha. Kamchiliklar nafaqat bor. Bu kamchiliklar shunaqangi yozilyaptiki, shu kamchiligini yaratib berilyapti. Ya'ni aynan shu narx oshirishga undovchi sharoitlar yaratilyapti. Agarda hech bo'lmaganda eski qonunlarni o'zi bo'lib turganda ham Adliya vazirligining yoki boshqa tashkilotlarning bo'lib turganda ham birja sohasini nazorat qiluvchi asos hisoblangan. O'shilar ishlab turganida ham bunaqangi darajada bo'lmas edi. Hozir mana yangi chiqayotgan qonunosti hujjatlar esa bunga sharoit yaratib beryapti. Keling bir misol sifatida ko'rib chiqaylik. Mana biror bir monopol tashkilotning mahsulotini misol qilib olaylik. Mana oxirgi paytlar ko'p shov-shuvlarga sabab bo'layotgan benzin. Birja savdolaridan xabardor odam sifatida qanday tushuntira olasiz? Nima uchun benzin narxi ketma-ket keskin oshib ketyapti?
Endi bizda birja sohasi bo'yicha bo'lgan operatsiyalar bo'yicha bor ma'lumotlarga asosan qaraydigan bo'lsak, bu yerda bitta tashkilot bu o'yinni qilgan. Ammo birja shaffof bo'lmaganligi uchun birja savdolarida kim yutib chiqdi, qaysi tashkilot sotib oldi yoki qaysi tashkilot sotdi degan joylar bizda ko'rinmagani uchun biz bu narsani ma'lum tashkilot qildi deb ayta olmaymiz. Lekin bitta odamning qo'li bilan bu narxni ko'tarilyapti. Mana yaqindagina bir oy bo'lmadi bu narsa. 3000 hozir taxminan aytaman 3300 so'm atrofida litri 80-chi benzin sotuvga qo'yilyapti. 500 ta vagon. 500 ta vagon. Unga bitta odam qatnashyapti. To'g'ri, bir 20 xil zayevka berilgan. Ya'ni mana shu narsani sotib olaman, 20 xilga yaqin berilgan. Ammo lekin uni orqasida bitta odam turganini biz 100% bilamiz. Chunki narxlari bir xil. Misol uchun tin-tiyinigacha bir xil-da. Uni misol uchun agarda 100 ta odam tiqilganda hamma o'zining narxini yozadi. A bu shunday darajada elementar mashinatsiya qilganda ham shunaqangi anu savodsiz mashinatsiya qilgan, manipulyatsiya qilgan. Shu anu ko'r odam ham ko'radi shu bu bitta odam qo'lini ishligi. Tushunyapsizmi? Benzin suvni oshirilgan. Nega hammani u kontraktga tiqiltirilmadi? Sababiki, u ham hozir aytganimdek 90 kun ichida, ya'ni taxminan bir 4 oy ichida olib chiqib ketiladi. 90 bank deb aytaman. 4 oy ichida olib chiqib ketgandan keyin 4 oydan keyin nima bo'ladi, nima yo'q, biz bilmaymiz. Ular xaridorlar bilmaydi, shuning uchun tiqilishmagan u kontraktga. A oddiy hamma tiqiladigan, hozir olib chiqib ketiladigan kontraktda, spot kontraktlarda 15 kun ichida olib chiqib ketiladi. Menimcha adashmasam, 2-300 ta vagon qo'yilgan. Ya'ni tasavvur qiling, butun respublika 300 ta vagonni talashyaptida, aniqda 500 ta vagonni bitta tashkilot olyapti. Ya'ni 3300 so'mdan turgan mahsulotni ular 7000 so'm atrofida olishyapti. 7200 mi shu atrofida litr. Marja juda baland-ku. Juda ham baland. Nima maqsad? Maqsad nima uni qilishi? Demak, kimdir dividend bilan bu narsani nima san ekan, legallashtirib, dividend shaklida qonuniy qilib o'ziga tushunchaga solgan. Albatta, xalq 3000 so'mlik benzin misol uchun talashib tortib qilganda anetigi 300 ta kontraktga tiqiladigan odamlar bu yoqqa xaridorlar tiqilganida bu kontraktga nisbatan 7000 bo'lmasdi, mayli 6000 bo'lmasdi. 5000 bo'lar, 4000 bo'lar, 3500 bo'lar, po крайней мере hech bo'lmaganda adolatli narx bo'lardi. 300 ta vagon bilan 500 ta vagonni bitta kontraktga qo'yib, ana sotuvga qo'ying. Hamma arzu albatta naf tushib ketadi. Shu jihatdan mana shunaqangi har xil forward spot kontraktlar ochilib, bu yerda aniq-aniq kriteriyalar bo'lmagani uchun shunaqangi suniy naf oshirish, suniy tushirishlar bo'yapti. Mana hozir gapingizdan tushundimki, ya'ni birjadagi o'yin sabab benzin narxi oshdi. Siz mana shu birjani ichida nima ishlaydigan va birjani yaxshi tushunadigan odam sifatida qo'shni davlatlarimizda ham shu benzin ya'ni neft mahsulotlari birja orqali sotiladimi? Agar shunday bo'lsa, nima uchun Qozog'istonda benzin bizga nisbatan sezilarli darajada arzon? Endi bu bo'yicha biz unaqangi analiza hal qilib ko'rmaganmiz, lekin aniq bitta narsani fakt keltiramiz. Ilgari ham mana narx elementar neftga bog'lanadi bu narsa benzin bo'yicha ilgari ham bunaqangi kotirovkalar bo'lgan va benzin arzon sotilgan. Ya'ni mana shu hozirgi payt bir 70 dollar barrel neft 70 dollar 80 dollar deyotgan bo'lsak, ilgari ham bunaqa kotirovka bo'lgan va birjada bu narsalar ilgari bizda benzin arzon sotilgan va hamma bilamiz, bir 3-4 yil oldin qanaqa narxlar bo'lgan. Hattoki o'tgan yili paytda ham 3800 so'm atroflarida bo'lib kelgan. Hattoki bundan ham arzon bo'lishi mumkin edi. Endi bunga juda ham ko'p sabablar bor va narx tushmagan. Shu jihatdan bu hozirgi benzin shakllanishidagi narx menimcha adolatsizroq deb hisoblaymiz. Qozog'istondagi Qozog'iston davlatidagi yoki Rossiyada bo'layotgan kotirovkalar, ya'ni narx navolari bo'yicha bizda 100% ma'lumot yo'q. Lekin aniq bilamiz, ularda neft juda ham ko'p. Shu nuqtai nazardan shu narsaga e'tibor berilish kerak va bizga
şu nefti alıp kilip kayıtı işlep çıkarganımızda ya, kayıtı işlep çıkarganımızda. Narxını hozir men sizga aytib o'tdim. 3300 so'm atrofida litrdan aylanyapti. 1 litr 80-inch markali benzin. Hozirda ham. Hozirda ham. Chunki sotuvga qo'yibdi. Sotuvga qo'yibdi shunaqa narxda. Hali ham bo'lsa tushirishga bo'lgan harakat bor. Demak, o'zbekona qilib aytganda birjada 3300 so'mdan sotilayotgan benzinni sotuvga qo'yibdi. Sotuvga qo'yilgan yaqindan. Da, kimdir bu narsani olgan. To'g'ri, o'zi İçide faydaları bilen tan narxı, içike fayda koygan faydası bilen satken de 3300 simden satken takdir deyem fayda da bo'ladi. Ama öyle ki bu narsani kimlerdir? Etib o'tdim, qimmat narxda satıp, alıp, satıp alıp. Keyin aholiga tarqatilyapti. Demek bir yerdan qimmat satıp olinganligi uchun qimmat sotilyapti bu. Albatta, albatta. Buni monopolistik harakatni bizning antimonopolniy qo'mita, ya'ni monopoliyaga qarshi qo'mita bu bo'yicha bizning harakatini bilmadi. Lekin qanaqangidir monopolistik harakatlar bo'yicha biz birjaga va monopoliyaga qarshi qo'mitaga bir necha bor murojaat qilganmiz. Tegishli idoralarga va oxiri sabr qosamiz to'lib birjani qarshisida va monopoliyaga qarshi qo'mitaning ro'parasida norozichilik harakati miting uyushtiramiz deb 3-sentyabrda belgilagan edik. Buni agarda ommaviy axborot vositalarida bu xabar tarqalgan edi. Ammo lekin bu narsani qilmadik, sababiki birja monopoliyaga qarshi qo'mita va brokerlar uyushmasi bayonnoma tuzib, shu miting o'tkazmasdan hamma muammolarni joyida hal qilishni bir rejalashtirgan edik. Ammo menga hozir bu narsa bo'lmayapti, ishlamayapti va haligacha o'sha miting uyushtirildimi? Yo'q, uyushtirilmadi, uyushtirilmadi. Biz arizamizdan qaytarib oldik. Lekin agarda shunaqangi sun'iy tadbirkorlarimiz, brokerlar norozichilik harakati mashana ko'payursa, albatta biz uyushtirishga harakat qilamiz. Sababiki bu ko'pchilikni e'tiroziga sababchi bo'lgan hozir harakat bo'yapti birjada. Nima narxlar pasaymaydi? Nima men oxirgi marta 92 benzinni, misol uchun aytaylik, men oldin 7000 dan quyardim, 5500 bo'lib qoldi 92. Siz ham mazza qilib bir bak quyib olaylik demagan. Nimaga shunaqa? Mana hozirgina aytdim sizga. Avvalambor o'sha birjaga qanaqa narxlar chiqarishga bog'liq. O'sha sement mahsuloti ham, benzin mahsuloti ham ba'zi bir narxlar baland narxda chiqarilyapti. Butun dunyoda bilamizki, narx kechigi narx qanaqa bo'lgan bo'lsa, bugun ham shunaqa narx bo'lish kerak. Qanaqa narxda yopilgan bo'lsa, tsena zakrite deydi, tsena otkrite deydi, i minimalni maksimalni mana shu koridor ichida yuraveradi. Xuddi shunaqa qilib, masalan, kecha 7000 simdan bo'lgan, agarda 95 deydigan bo'lsa, 7000 simdan bo'ladigan bo'lsa, bizda men sotuvga chiqardim. Bizda 6000 simdan narx bo'lsa, kimdir zayaqqa bersa, sotib olishga shunaqa narx bo'lish kerak yoki 5000 bersa. Tushunmasmi? Shunaqa narx bo'lish kerak. Narx pastga tushish ehtimoli instrumentlari yo'q bizda. Shuning uchun ham faqat 7000. Agarda bitta hamtasi 7000 ga sotuvga qo'ygandek, 6000 dan bersa shartnoma chiqmaydi. Bizda shartnoma chiqmaydi. Birja bu nuqtai nazardan to'liq ishlamaydi. Ya'ni o'zini majburiyatiga qo'yilgan funksiyasini qilmaydi. Bir marta shunaqa bir eksperiment ko'rildi. Adashmasam Bekobod sement bo'yicha narxlar 500 so'mdan qolib ketayotgan edi, 450 so'mdanmi shunaqa berilgan paytda chiqib keldi. Lekin Bekobod sement keldi, men bunaqa narx ko'tarmaydi. Adashmasam, agar adashayotgan bo'lishim mumkin, qaysi sement zavodi esimda yo'q. Ko'tarmaydi, men ubitkaga sota olmayman deb vajda qilib, bu narsani bekor qildim. Vaholanki, bu o'sha payt eksperiment to'g'ri bo'lgan. Shunaqa ishlash kerak edi. Bu instrumenti bizda ishlamayapti. Shu nuqtai nazardan narxlar tushmayapti. Hozirgi, ilgari esa o'zimizdan adashmasam Sosyal vazirligi narx belgilaydi. Ya'ni sement yoki polietilen deylik, mana 2018-yilda polietilen startovi narxi 2000 so'mdan edi kilosi. Sotilardi 10000 so'mdan. 8000 ga ham tushib kelardi, 7000 ga ham tushib kelardi. Kerak bo'lsa 15000 ga ham ko'tarib ketardi, lekin minimalni podushkasi oxiriga. Bundan past bo'lmaydi zavod degan paytda 2000 edi. Sosyal vazirlik bu narsani belgilab qo'ygan. Ya'ni mashinani bilan sotsa ham 2000 so'mdan sotsa ham foydasi bor deyilgan. Va xolang tepada yurardi narxlar. Shu nuqtai nazardan hozir esa narxi 14 million qo'ygan polietilen
naq 25 millionga chiqishi mumkin yoki 14 millionga tushishi mumkin. Va xolang 24 million 14 millionga ham tushirishmayapti. Nimaga desiz, hali aytganimdek, ya'ni mashhda ham bu narsa to'g'risida gapirmadim. Kimlardir arzon, qimmat narxlardan hozir mana kelimasiga hozir nimani ko'rsatib beraman, mana ham savdolarni ko'rsangiz 14 milliondan polietilen qo'yib qo'yilgan. Bu juda ham oshirib qo'yilgan bizning nuqtai nazarimizda. Chunki 2 yil ichida 2 milliondan 14 millionga, ya'ni 2000 simdan 14 000 simga sakrib ketadigan hech qanaqa narsa o'zgarmadi. Gaz unaqangi qimmat chiqib kelmadi ichidan, qiyinlashmadi. Shu nuqtai nazardan 14 mingdan chiqarib qo'yishdi. Savdo ketyapti. Kimdir 23 000 simdan naq berdi. Hamma abyomga. Taxminan bir 80-70% abyomga berdi. Boshqalar nima deb o'ylaydi? Mana siz nima deb o'ylaysiz? Hozir men ola olmasligim mumkin. Men 24 million degan, ya'ni 24 ming simdan bermasam ola olmayman deysiz-da, narxi 24 million yoki 23 milliondan berasiz tonnasiga. Vaholanki 14 million so'mdan qo'yilgan. Endi tasavvur qiling, hamma oldi, hamma qimmat narxdan oldi, ya'ni 20 million bilan 23 million orasida bo'ldi. Agarda o'sha kimdir o'sha narxdan vaqtliroq berib, mana shunaqa indamagani deydi qimmat narxga. Bu narsa arzon bo'lib ketadi. Ya'ni mana shuna qilib 70% abyomga narx berib, keyin zayakasini tortibdi. Hammani qo'rqitdi, shantaj qilyapti. Qo'poq qilib gapirgan. Va taq qimmatlashdi. Endi savdo tugadi. Savdo tugagandan keyin shartnoma bo'yicha siz u tovar olib chiqib ketishingiz kerak. Ammo lekin siz bu narsani olmayapsiz, qimmatsiz ko'tarmayapti. Siz 535 tonna mana shu hozir kontraktlarni ko'rsatyapmiz. 535 tonnalik kontraktni anulyatsiya qilyapti. Nima maqsadda qilingan? Nima maqsadda? Demak, buni nomi hijjiru deydi, ya'ni narxi tepada ushlab turish. O'zi shunda ham qimmat 14 milliondan. Yana uni teparoq olib chiqib sotish. Yana hozir aytdim-ku sizga, buqa trendi bizda zo'r ishlayapti. Ayiq trendiga bo'ladigan instrumentlar yo'q. Ya'ni narx oshishga oshyapti, lekin uni tushirish uchun qanaqadir bir instrumenti yo'q. Bo'lsa, instrument o'sha qonun hujjatlari yo'q. Bu narsalar yozilmagan, takomillashtirilmagan va hozirgi sharoitda qonunchilikda faqat narx oshirishga firibgarlik qilib, aldab-sildab hammani tadbirkorlarga qimmat narxda sotish o'zi odatga kirib qolgan. Demak, birjada aytganingizdek, o'sha buqa trendi bo'yicha agar faqat narx oshirish ishlayotgan bo'lsa, kim qancha xohlasa narxni oshiraversin. Iste'molchi o'sha baland narxda sotib olishga majbur bo'lyapti. Albatta, albatta. Mana tadbirkorlarimizni polietilen ishlab chiqaruvchilar o'zi ba'zi birlari undan ko'ra aniqda importdan olib kelgani ma'qulroq menga bunaqa 23 milliondan olgandan ko'ra deb nima qilishadi. Ko'ryapsizmi? Bu o'zi ichki o'zimizdan tovar O'zbekiston boyliklarini o'zimizdan xalqimizga, o'zimizdan tadbirkorlarga chet el narxidan qimmatroq, hatto chet el narxida sotilyapti. Chunki chet ellikini olib bu narsaga pul tikib, bu yoqqa olib kelguncha yo'l kirasi o'tiradi, boshqasi o'tiradi, uni xarajati o'tiradi. O'zimizda bor mahsulot. Ammo lekin bizda qimmatlashtirish uchun hamma sharoit bor. Ya'ni bunaqangi buni firibgarlik deydimi, o'g'irlik deydimi, hamma sharoit bor. Balki shu jarayonga kimdir yo'l qo'yib berayotgandir, balki kimdir manfaatdordir. Endi uni kim aybdori, uni prokuratura xodimlari biladi albatta. Biz aytganmiz bu bo'yicha, ammo lekin hech qanaqangi reaksiya bo'lmayapti. Ming afsus. Shuning uchun biz bir necha bor birjani juda ham mana shunaqa qattiq tanqid qilganmiz va afsuski hozirgi payt birja bizani noto'g'ri haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlar bilan bizani tuhmat qildi, bizani sudga bergan, hozir sud jarayoni ketyapti. Xudo xohlasa bu bizani gaplarimiz hammasi faktlarga asoslanganligini biz harakat qilamiz isbotlab berishga. Agarda sud jarayonida bizga hamma ma'lumotlar birja tomonidan sudga berilsa. Bizga berilsa bu ma'lumotlar bizga aniq va hamma haqiqatlarni, dalillarni ko'rsatib beramiz. Mana hozir bo'lgan operatsiyalar, ko'mir bo'yicha, boshqa har xil tovarlar bo'yicha biz analiz qilganmiz. Tahlillarimiz bo'yicha sun'iy narx oshirilish, narxlarni adolatsiz shakllantirish bo'yicha asossiz harakatlar ketyapti. Yana bir holat, o'tgan yili o'simlik yog'lariga berilgan soliq imtiyozlari ham aholi cho'ntagi uchun sezilmadi. Umuman soliq imtiyozlari qo'llanishi sotuvchining birjada narx belgilashiga ta'sir qilgan holatlarga guvoh bo'lganmisiz? O'simlik yog'i bo'yicha men bizning tahlillarimizda yo'q, lekin benzin bo'yicha bor.
benzin bo'yicha mana aktsiz solig'i, ya'ni ilgari transport nima deydi, oxir aktsiz solig'ini iste'mol solig'i deylardi. Ya'ni ilgari bo'yicha aytganda, ani eski nomi dorojniy nalog deylardi. Ani o'sha nalog hozirgi paytda aktsiz solig'i deb aytiladi. O'sha aktsiz solig'i siz birjada nima deb o'ylaysiz, necha marta olingan? İstimolchiga, oxiriga istimolchi yetib borganda ba'zi bir paytda 2 marta, ba'zi bir holatda 3 marta olinmoqda. Ya'ni benzinda ichida o'tirgan soliq, aktsiz solig'i 2 marta olingan operatsiyalarni ham ko'ramiz birjada. Bu sohada birjada ham shartnomalarda ilgari bu narsa bo'yicha aniqlik kiritilmagan. Xuddi NDS bo'yicha muammolar bo'lgani kabi, aktsiz solig'i bo'yicha muammolar juda ham ko'p bo'ldi. Hali ham ketyapti bu jarayonlar sudlarda ketilyapti, boshida ketilyapti. Shu bizga 2 martalab, ba'zi bir holatda 3 martalab olganligini ko'rsatib beryapmiz. Endi soliq qo'mitasi bu bo'yicha harakat qilyapti qaytarmaslikka bu pullarni. Ammo bu soha bo'yicha albatta bizga sud qarorlariga suyangan. Sobirjon aka, men shu joyda uzr gapingiz bo'laman. Ya'ni tushunishim bo'yicha muayyan bir turdagi mahsulotdan bir necha bor aktsiz solig'i olinyapti. To'ppa-to'g'ri. Bu qanday, bu qonunchilik bo'yicha to'g'rimi yo bu soliq bitta mahsulotdan bir necha bor soliq olish? Albatta noto'g'ri. Qonunchilik bo'yicha bu aniq tiniq yozib qo'yilgan. Ammo lekin praktikada bu narsa misol uchun mana shu ruchka, o'sha aktsiz solig'ida benzin men sizga sotdim, siz esa unga sotdingiz, oxiri zapravkadan kimdir oldi. Beshmat yoki Toshmat sotib olgan paytda har bittamizdan aktsiz solig'i olinganini u bilmaydi. U oxir payt shu benzinni olgandi, ko'radiki shu narx bo'ldi, shu tushundi, ketdi. Va holanki oxirgi zapravka sotayotgan odam kompaniya zapravkachi, ya'ni yoqilg quyish shoxobchasi sotayotgan benzinni tashkilot shu aktsiz solig'ini to'lash kerak. Zavoddan chiqib avtovikka bordi, avtovikdan o'rtacha avtovikka bordi. Bu jarayonlarda aktsiz solig' to'lanishi kerak emas edi. Vaholanki bu oxirgi yoqilg'i quyish shoxobchasida sotilayotgan benzinga undan oldin aktsiz solig'i to'langan allaqachon. To'ppa-to'g'ri. Buni hozirgacha hech kim nazorat qilmagan, ya'ni nazorat qilmagan. Bu to'g'risida avvalambor yana aytamizku, bu to'g'risida qonun osti hujjatlarimizda, ya'ni qonunda, ya'ni soliq kodeksi bu narsalar yozilgan aniq tiniq. Ammo lekin buni mexanizmi yo'q. Qaysi payt olinadi va kimdan olinadi? Bu aniq, bu o'rtada qanaqadir qonun hujjatlarida esa yangi mana yaqinda chiqyapti. Ammo shu 2-3 yil davridagi bo'lgan operatsiyalarda hammasida aktsiz solig'i 2 marta, 3 marta ba'zi birlarda yashirib berilyapti. Tushunyapsizmi? Mana misol uchun men sizga sotyapman, ichida aktsiz solig'i bor. Buni isbotlashimiz kerak. Yashiringanligi to'g'risida biz ham sudga hozir murojaat qilganmiz. Xudo xolasa bu bo'yicha xulosalarni olamiz ekspertlarnikini va bu bo'yicha shu soliqlar qaytarilishi kerak deb o'ylaymiz. Bu ham ta'sir qiladi avvalambor o'sha benzin narxlariga, soliqlarga. Brokerlar uyushmasi va birja o'rtasida sud jarayonlari boshlanganidan xabarimiz bor. Shu haqda ham so'zlab bering. Birja bilan bir uyushmamiz o'rtasida, brokerlar uyushmasida albatta bu narsani sud birja tarafidan boshlangan, ya'ni bizani noto'g'ri haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlar tarqatganlikda bizani ayblashgan. Albatta biz buni tan olamiz, lekin haqiqatga to'g'ri emas. Hammasi bizani nuqtai nazarimiz bo'yicha ko'p narsalarda birja aybdor deb hisoblaymiz. Ya'ni o'z huquq va majburiyatlarini yaxshi bilmaganligidan, ya'ni nima narxlarni to'liq nazorat qila olmayotganligidan, ya'ni nazorat komissiyalari bor narxlar bo'yicha. Mana bu bo'yicha sun'iy narx oshirildi, mana bu bo'yicha noto'g'ri kontrakt ochildi deb o'z nuqtai nazarlarini ko'rsatish kerak. Agarda o'zi buni to'xtata olmasa, tegishli idoralarga, bu nazorat qiluvchi idoralarga yuborish kerak. Shu narsalar bo'yicha ming afsus qilinmayapti ish, balkim qilinmayotgandir. Bizda mana yaqinda yana bitta muammo bo'ldi. Shu muammo bo'lganda benzin bo'yicha u ham bo'lsa, ya'ni ko'pchiligini huquqini chegaralagan holatda kimdir qimmatdan olyapti, boshqalar esa bu narsani ololmayapti. Shu brokerlarni, ya'ni tadbirkorlar, xaridorlarni huquqini chegaralagan hisobiga bizda monopoliya qo'mitasiga murojaat qilgan edik.
Bu murojaatimiz albatta hal bo'ldi va shu jihatda mana mashu bizni noto'g'ri aybladi deb bizning ichiga o'sha asossiz. Sababiki muammolarni bizni faqatgina shu miting yoki bo'lmasa noto'g'ri ishlayotgan tanqid ostida shu yo'nalishda ishlashga majbur bo'lamiz. Shun boshqachasiga iloj bo'lmayapti. Shuning uchun ham biz keskin harakat qilganimiz uchun bizni sudga berib hozir tuhmatda ayblash harakat qilishyapti. Bizi bu bo'yicha albatta hamma faktlarimizni, dalillarimizni bor, noto'g'ri ish kelayotganligi. Ammo lekin ming afsus bilan aytish kerakki, bu hammasi birja tarafdan qonun osti hujjatlarda huquqlari borligini ham ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni shu tuyniklar qonun osti, ya'ni qonun osti hujjatlarda tuyniklar bo'lgani sababi shu birja shu tuyniklardan foydalanib ba'zi bir narxlar shakllanishida e'tiborsizlik qildi. Shu e'tiborsizligi sabab narxlarimiz oshgan. Rahmat. Yana bir bor eslatib o'taman, bugungi suhbatdoshimiz brokerlar uyushmasi raisi Sobitjon Sodiqjonov bo'ldilar. Sizga esa maroqli suhbat uchun va vaqt ajratib kelganingiz uchun tashakkur bildiramiz. Yurtimiz va dunyodagi eng so'nggi xabarlardan birinchilardan boxabar bo'lishni istasangiz, xabardorni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Poytaxtimiz markazida joylashgan Hilton mehmonxonasiga esa o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz hamkorlik uchun. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.